Mana salom hammaga. Mana bugun yana sizlar bilan birgamiz. Texas shtatining Dallas shahridan bugun sizlar bilan dimlama tayyorlaymiz. Chiroyli bir choyxona dimlama. Dimlamani tayyorlash jarayonini ko'rsatamiz. Qanaqa qiladi, nima qiladi, hammasini aytib tushuntirib beraman sizlarga. Mana masallarimizni tayyorlab oldik. Bizga kerak birinchi o'chirtda karam kerak, piyoz kerak, bolgarskiy kerak, ko'k bolgarskiy, qizil bolgarskiy, pomidor, sabzi, chesnok, ukrop. Bu anaqa otini nima deydi? Petrushka deydimi? O'zbekchasiga nima derdi? Xullas kalam kashnich, go'shtimiz, ozgina qalampir, mana bu yerda tuzimiz, zira bu zira ekan, bu kashnich urug'i ekan, bu qora murch, yog' labrovый listdan ham bir ikkita tashlaymiz. Hamma narsamiz tayyor. Endi bularni to'g'rilab, chiroyli qilib tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Mana kartoshkamiz. Kartoshkalarimiz ham 1 kilodan sal oshiqroq kartoshka. 1 kiloga 400. Mana masallarimizni to'g'rab tayyorlab oldik. Hozir o'sha qozonga bosamiz bularni hammasini. Dimlama Dallasda dimlama bo'ladi. Texas shtatining Dallas shahrida dimlama tayyorlaymiz. Mana go'shtlarini mana shunaqa qilib terib chiqamiz. Tagiga yog'li tarafini qaratib terib chiqdik mana. Ko'tarmayman. Mana bunga tuz sepib chiqamiz. Buni ziradan ham ozgina tashlab chiqamiz, zirasidan. Ozgina mazza kiradi, go'shtga ham zira nima qilamiz? Baribir ustidan yana sepamiz. Mana endi kashni ichidan ham ozgina chovaramiz. Mana endi kartoshkalarni terib chiqamiz. Mana kartoshkaning ustidan sabzilarni terib chiqamiz. Mana ustidan bolgarskiy, boyagi qo'y nima qilingan bolgarskiylarni tashlab chiqamiz. Bunimiz yashil bolgarskiy, endi mana qizil bolgarskiydan ham bular rangini ham chiroyli qilib nima qiladi. Ustidan pomidorlarimizni terib chiqamiz. Pomidori ham jas sochni qilib maza beradi-da bu pomidorlar. Shunda ham ranglari chiroyli bo'lib turibdi. Ustiga piyoz solamiz endi.
ajoyib dimlama bo'ladi. Mana xudo xolasa. Kabachki bular ham maza beradi, bular ham yaxshi narsa bu ham. Mana ustiga yana kashnishdan ozgina sepib boramiz. Ko'p emas, ozgina. Ustiga mana ziradan solamiz. Mana tuzdan solamiz. Tuz. Karam. Ukrop. Ama zelillarini koyup çıkarmız. Mana shunday qilib yaxshilab zelillarini bostirib ustiga. Ana endi bosib yuboramiz buni. Hozir tegini yoqib qozonni yopamiz. Ozgina tuz yana solib qo'yamiz tepasidan. Tuzlarini soldik mana. Mana endi buni yaxshilab bosamiz. Mana to'g'ri qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ana bo'ldi. 1,5 soat, 2 soat turadi. Mana 1,5 soat vaqtimiz bo'ldi. Endi dimlamani ochamiz. Mana dimlamamiz tayyor. Hidini qara buni. Hidini. Mana endi suzamiz. Mana birlarini sekin bu yoqqa olib turamiz bir chekkaga. Hidini qara buni. Ana. Ana. Süz jarayonu başlandı mana. Mana süz jarayonini boshladik. Mana suzib biza xil bo'lib, raza bir nima bo'libdi mana. Mana hidini qarab, buni yeyishdan boshqa hech nimaga yaramabdi. Xudo xolasa keyingi yana nimalarimizda bundan ham zo'r ovqatlarni qilamiz, xudo xolasa. Mana zelillaridan sepib, mana bu chiroyli qilib olib kiramiz mana. Mana